Aki borishlari vatani, o'z vatanimizga tushaladi. DMS xorijdan keladi. Kuzatuv o'chirgan. Bular kayfiyati singari Chindan kelayotgan moddan ko'ra buni kayfiyati balandroq. Bizlarni nimamizga, fabrikamizga 7-8 nafar ishlaymiz. O'z avlimizga. Boshqa ham mardumga tavzi qilamiz, o'zimiz qaychi qilib. Tikasi aksariyati tika Chindan keladi. Mavodi Chindan keladi, shu yerga o'zimiz tushatamiz. Berga ham vatanisi ham bor, vatani ham tushatamiz. Endi hozir shu chapanlarni, mana paxta chapanlar, bunday Chindan keladi degan tikkalarni odamning xaridori qanday? Sobiqdek o'sha faolmi yo odam olmaydimi? Yo xaridori yaxshi. Hozir xudo yaxshi, xaridori qishoyi bo'lsa, so'ngra mana xaridori yaxshi bo'lar. Sobiqdek chapan o'z maqomini saqlab qolganmi? Shu bozorda hamma joyda ko'rasiz, xorijmonlar keladi. Endi u xorijini kiyayotgan so'ngar chapanni kiymaydi. Chapanni kiyayotgan odam so'ng xorijmonni kiymaydi. Shunday nimasi bor. Muntoz xorijni nimalar chiqib kiygan bo'lsa ham chapanga tag'irot kiygan emas. Hozir xudo o'tgan yildan ko'ra bel ko'p har mushtarisi zo'r. Qaysi mardum, qaysi tabaqa mardum chapanni ko'p qo'shlaydi ko'p oladi? Ko'p olayotgan mardum o'zbek mardum. Xususan mana shu Chibirg'on, Sarpul, Maymana, Yabaqa, Qunduz. Bu mardum ko'p oladi. Bu Kobulga tomonga chun bu mardum forsman bir yakka yarim oladi. Javonlar ham qo'shlaydimi chapanni? Men sobiq odamlar ko'p chapan kiyadi. Javonlar qo'shlaydi, ha, javonlar shu marosim to'y marosimiga ko'p oladi buni. To'y marosimiga chun 10 nafar, 15 nafar bir bo'lib, chun buni nima qiladilar? To bir 2.5 minggacha ham chapanimiz bor. Abrishimi chapan, jelak shunga 2.5 mingga takavora. Chapanni olsa shunga 4 mingga faqat takavora. Agar nafar kelib farmoyish bersa, shu bozorga tushalganini olaman desa, bozordagi arzonroq 2 mingga beramiz, chapanni beramiz. Farmoyish shunga qatay balantroq keladi. Chapandan topganimiz ana shu ro'z-ro'zgorimiz o'tadi. Shukr, iqtisodimiz yaxshi. Ana shunday gap, boshqa bundan bir building obod qilib bundan bo'lmaydi.